Assalomu alaykum. Qadrli, qadrbaland obunachilar, chorvador aka-uka, do'st birodarlar, hoji ota, hojonalar, opalar, singillar. Akalar, mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kalva qishlog'iga Shohjon akamiz xonadonlariga yetib kelganmiz. Sizlar uchun soatlarga mana bunday yaxshi ona bola deyman. Bo'g'ozlarga xatolasa olib kelib qo'yishdi. Shular narxlarini chiroyli qilib yoritib beramiz. Bugun sanamiz 19-may 2026-yil haftaning seshanba kuni. Barchaga kunimiz xayr va barakatli bo'lsin. Kelaverasizlar, bo'lmasam biz video obzori boshladik. Like esdan chiqmasin, kommentariyga o'z fikringizni yozib qo'yasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum Bek bloger obunachilari. Hammalarning yaxshimisizlar? Hoji onalar, hoji akalar, hoji tog'alar, xolalar, opalar, singillar. Ana, ko'ryapsizmi? Bizning kanalda bor, faqat erkaklar emasda, ayollar ham kuzatar ekan. Shuning uchun alohida ta'rif berib ketyapman. Kommentariyamga yozib ketishibdi, opalar ham nima yapsiz? O'shani aytyapman-da. Iloji boricha kommentariyalarga ham javobini beryapmiz Abrorbek. Like'larni bosib turinglar aka-ukalar. Kommentni gumbillaverasiz. Kommentni gumbillatinglar. Like bossalaring yo menga yana qaytarib aytyapman, yo Abrorjonga Amerika pul bermaydi. Faqat ko'proq odam ko'rishiga ozgina foyda. Videomiz keng tarqalishiga sababi bor xolos akalar. Shunaqa. Boshladingmi? Boshlaring, narxlar xudo xolasa yo'li bilan like'lar bosib turibsiz. Tortishmaymiz aka. Siz bilan tortishni to'xtatdik. Yengil gazini bosamiz. Chunki qilib chiqaraveramiz. tortish talasa yomon talashib qo'yar ekanmiz. O'zi yengil qo'yavering o'sha hisobini. 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz birinchi qoringa. O'tgan 6 oyga olishaversin. 1.15. 14 ga ham olishaversin. 1 sm mendan nima? 1.14, 1.15 sm bo'yi basti, sifati xudo xolasa a'lo darajada. Sifatlarni Vaqtlarni ham bir qator. Bola keladimi? Keladi. Ya o'zi qizdan. Yo, keladi buniki. Bolasini qo'lga keladi. Yuvoshliklari. Qo'lingizdan chiqani, anaslarga yerin sohalari. O'ta go'zal. ham bir qator. Chiroyligina oq yelni ekan-a. Xudo xolasa bag'i uchib qolibdi, kurashchi. Chiqmagan. Ko'rsatib qo'ying. Ko'rsatib qo'yingchi, isboti bilan. Hali bo'zakcha bo'lsa agar. Mana Abrorbek. Juda yaxshi-da yana. O'simi bor narsa. Yetarib tashang chiqani. Bor. Endi hali bo'g'oz ekan, xudo xolasa kurakni hali chiqarmabdi. Normal o'sayadimi mol? Yeb ichishga to'g'ri ekan Abrorbek, hammasini ham. Ama toychoq ekan molimi? Cheki ekan. Mana Abrorbek. Qurt deb qo'yadi bittasi. Gap yo'q. Qo'llarni ham bir qator. Zo'r ekan. O'zingizdan ko'rib ko'ring. Mana endi ola ko'lanka bo'lib turibdi. Xafa bo'lishmaydan ketalar. Ha, bedanalar turibdi ana. Faizli xonadon tabiiy. O'shaning uchun chaqirsangiz yurib kelaman-da. Endi narxini yoringchi, qani sizda. 21,5 desam qimmat bo'lib ketib qoladi. O'zingizga mana tortishmayman, o'zingizga qo'yib qo'ydim. Yengil 21 million yana kamini qilib beraman. Mana 21 million kam bor. Chiroyli qilib o'tib berasizmi? kamini qilib beraman. Bo'ldi. Akalar savdo sunnat. Qancha so'rasangiz ham siz haqsiz. Bemalol so'raverasiz. Endi YouTube'ga bozor savdo emas. Shohjon akamda ham hali mo'ljaliga to'g'ri kelsa bemalol sotaverasiz. 21 million so'm kamini qilib beraman. 21 kam bor. Bo'ldi. 6 oylik bo'g'oz. Bitta qisirda ham pul o'ta Abrorbek. Mana shuni buzolari ham rosa qisirlar sotilibdi. 18-19 sotilyapti. Shuni qisirlari ham. Abrorbek. Endi bu 6 oylik bu 6 oylik qornida bolasi. Sifatni ko'rib turibsiz, sifatiga yarasha narx qo'yilyapti. Отдельный hali nima deydi? Chiroyli mol. Shvetimiz. Shvet deganlar uchun mana Abrorbek bu ham birinchi qoringa. birinchi qoringa. Necha oylik? Bu 4,5 oylikka olishaversin. O'zida tekshirtirganman. O'zida Syomkasi bor. chiqibdi. Ha, syomkasi bor. Kim olsa tashlab beraman. Nechinchi tug'ish? Birinchisi Abrorbek 122. 122 chiqyapti. 120 dan baland. Kurashni ko'rsatyapti. 120 filsga olishaversin. Zvechkalar og'zida ekan-a. Ha. Ha, Abrorbek. O, 2 dona. Yangi chiqaryapti ekan. Anasidan Abrorbek ekan. 0620 ekan. Necha ekan? Yetib boradi. 46 0620. Bo'ldi, tushunarli. Shu mol yetib boradi. Ammo mana shu molga bunday 5 ketdim, bu dalani molimi? Juda bir jaydargina yaxshi mol ekan-da bu molimi? Dastlabkasi, arqon nuqtasi, besplatni. Dastlabkilar Vodiy nuqta. bo'ylab besplatni tomonlarga kelishilgan. Yana bir plus tomoni kindihlik ekan molini ko'ryapsizlar. Bu Buni degan xolasa, suti ham yaxshi bo'ladi, yog'li bo'ladi. Ko'k molga aralashib, shvedkarlashib ketgan variant ekan, zo'r ekan lekin. Yilni ham oltita ekan. Ko'ryapsizmi kindikni? Qatorasiga ketgan. Meshaga yilin soladi-da bu jonivar. Vali pasiga emas, eniga ketadigan yilni shunaqa. Oyoq qo'llarni ham to'xtatib qo'yishsin. Tavsiya qilamiz, o'ta go'zal xudo xolasa. Narxini sintiringchi yana buni ham. Qani? Abrorbek 25 desam mol ko'taradigan mol. Ha. Mayda julasi yo'q.
24 million yana kamini qilib beraman. Bunimiz 24 million. Ha, 24 million so'm yana kamini. 24 millionga kami bor. G'uji-g'ujimi yajichami? Kamini qilib beraman, telefon qilishib. O'rtada ash bitadimi har? Ha. Bo'ldi, 24 million kam bor. Shved. Uchinchi model. Uchinchisi. Ana sizga go'zali, mana sizga go'zali ana. Necha oylik bu? Boshlilar buni ham. Bu 5 oydan o'tgan, 5 oyga olishaversin. Qachon qo'raman? Sizdan mollar qo'qaveradi. Bo'ldi, qochtiringchi. Voy jonivor. Ko'rsatib qo'yaychimi? Mana, yuvosh. Endi qiz bola tablo hammasi. Tuqqanmi bu? Tug'magan bor. Yelni katta-yu. Birinchisiga Kurashchi. kurashni endi ko'ramiz. Bo'pti, bo'yni o'lchab qo'yingchi. Mana shuni tavsiya qilib o'tib ketamiz. Mana, Abrorbek. Vaqti yo'qdib shuni aytadi mana, chizig'i bilan xolasa. Sifati a'lodir. 122 ekan. 122. 122. Necha oylik dedingiz? Bu 5 oydan o'tgan, 5 oylikka hisoblashaversin. Syomkasi bor, o'zingda tekshirtirganman. 5 oydan o'tgan. Aha. Buzov. Bo'zak ekan. Bir donani endi o'ylab O'ylayapti ekan. Chiqaraymikan, chiqarmaymikan deb o'ylab turibdi ekan. Buni ham ishlarni ko'rsatib. Hammasiga qaraganda bu ham bir-biridan tobora chiroylashib ketyapmizmi? Sekin kichkinadan boshladi, endi yanada chiroylisi. Yengilidan ketaveraylikda. Bo'ldi. Hammasi ham sifatiga holat. Tobora bir-biridan go'zallashib ketyapmiz akalar, ana. Shved desangiz shved, Estonga bir chachishib ketgan variantimi shunaqa. Yaxshi ekan xudo xolasa. Holatlari zo'r. Yelni aytmaysizlarmi, uni osilib turishini qaranglar, zo'r mol chiqadi bundan akalar. Xo'p, buni necha pulga berasiz? Abrorbek, mayda chizasi yo'q. 24,5 million ozgina hayrini qilib beraman. 24,5. Hayrini qilib beraman. Bo'ldi. 24 bu qo'shsa bo'ladimi? Yo'q, Abrorbek o'zi yengil aytdi. Bo'ldi. 24 million 500 ming xudo xolasa. Yana kam. Yana kam ayri bor xudo xolasa. Keyin buni eniga e'tibor berib qo'yasizlar, xudo xolasa ham yo'q 50 sifati a'lo darajada. Olsangiz bo'laveradi. Etani tug'sa ham, xudo xolasa ziyon qilmaydi mollar. Ha, Abrorbek. Video so'ngida shokolad rangida. Shved. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa. 8 oylik. Vo, ana. Yetugidan ham bording. Ha, bu zagonda yurgan. Ozgina ham shunga hurkib turibdi. Abrorbek. Arqanni ham yaxshi turishtirilmas ekan. Bo'ldi. To'g'radi mana. Yelini ko'rsatib qo'yib bitta. Qani qochtiringchi. Zagonda yurgan. Yengil qitig'i bor ekan-a. Qitig'i bor. Ama sutni ham birinchi tug'ishqa beraver 8 tami, 10 tami. Chempion variant. Qashalmaganda bular odam ko'rmagan. Zagonni olib chiqdim o'zim, Abrorbek. Ha, gap. Promey dehqonmi har? Ramay firma bu. Promey firma. Ha, zagonda yurgan. Ana siz. Kallasi ham yaxshi ekan, o'sha firminni yaxshi mollardan ekan-a. Rangni aytmaysizmi, rangni quyoshda tovlanish aytmaysizmi buni? Mashalloh, mazza qilasizlar buni olib. 8 oylik. 8 oylik, 1 oy qolibdi. ham olishni bo'lsa, 8 oylik. Quymucham tashlab qo'yibdi o'zini. Ko'ryapsizlarmi akalar? O'sha bag'i hozir qolibdi. Ha, Juda go'zal. Bo'yni o'lchadimi? endi O'lchab qo'yamiz. Kurashchi nechta ekan? yangi chiqaryapti bu. Ha, ko'rsataman. Shunchalik katta mollar qaranglar, yangi chiqaryapti ekan. O'shanga molgan mol taqqazlar bo'lmaydi-da. Mana shunaqa hozir mana shunaqa holatdagi mollar 8 kurak bo'lish kerak, yo 4 kurak bo'lish kerak-da. Ha, bu endi chiqaryapti ekan. Hozir ko'rsatib qo'yamiz. Ha, shuni ochamiz. Hali anchagina katta bo'lib ketadi mol. O'sadi, o'sini bor. Zagonda yurganda orqanda yurishni ham bilmaydi jon. Yaltiroqcha. Mana, Mana sizga yetkazmagan hali. ikki donani endi o'ylab turibdi ekan chiqaryapti. Ularni o'lchab qo'ying. Ha, o'lchab qo'yingchi. 1.20 5mi? 26 1.27 chiqyapti, 25 ga ham olishi bo'ldi. 26, 25 ketaveradi. Pulni yoringchi bitta qo'ychaqdi. To'g'radi, faqat qitig'i bor xolos, ozgina. G'ash kelar ekan, Tashkiladi, ha. Buni endi tarab Tarash sekin. kerak. Men ham bittaga o'rgatib qo'ydim. Meni molxonamga ham keluvdi. Taqtig'i bor mol sekin tarab borsa indamaydi mol. Odam ko'rmagan. Odamlar otlar tarbiya qilib beryapti. Mol nima degan gap aka? Abrorbek molda agar qimillamay turganda 30 million qo'yardi. Ha, 28 million yana kamini qilib beradi. 28 kam bor. Qimillaganiga ham 28. Qimillaganiga. Bo'ldi. 28 million. 28 million so'm kam bor, o'sha yerni tashlab qolib, yerni sog'lan ko'ryapsiz. Normal ust beradigan normal mol chiqadi bundan bo'lsa. Endi kommentariya Olib ketib ko'rasizlar. Kommentni bosamizmi? Bo'ldi. Mollarimiz tugadi. Endi kommentariyaga so'z navbati. Yana gumbillatib yozaverasiz, to'g'risi.
200 ming so'mlik bo'lib qolaverasiz akalar. Sifati a'lo. Kecha yomg'ir yog'ib, svet o'chib qolib, endi internet sal sustroq. Moshvet alohida ta'rif berib qo'ysa bo'laveradi. Anchagina go'zallik shaydolariga ekan, o'ta chiroyli. Ana ular ham yaxshi. Endi bari bu Holatiga qarab. oddiy mollar ham bor, shu pulga yana bolasi ham bor. Hammasi endi o'zini yo'nalishiga. Mana o'tgan safargi videoyingiz. Shohron akasining yangi videosi 1000 kishi ko'ribdi. Avrarbek, raqam tanlaymiz bu safar. Har safar men tanladim, endi sizga 15 tanlaylik. 15 O'ta uzoqqa ham tushib ketmaylik. bosing bo'ldi. 1 2, ha? Ha, Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ekan. Stiker tashabdilar. gap yo'q. Stiker ekanmi? Stiker ekan. Mavlonbek. Ana, aka sizga Bitta 200 ming stiker so'm tashasalar ham ketdi, Hisob, mana. telefonda qilib, pulingizni bemalol olib olishingiz mumkin. qiling. Mana Avrarbek ko'rsatib qo'yasiz. Mana bu yerda o'yin kerakmasda. Ter qiling mana. Xolos, Tashlab beramiz. qilaverasiz. Yutuqlari bor. Akamizga ketdi. Narxlarga daxli yo'q. Hech nimaga daxli yo'q. Narxlarga daxli yo'q buni. Bo'ldi, 200 ming to'lasa, mollarni eksan. Ha, Bo'ldi, tushunaylik. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, bo'lmasam shu yerda video obzorga yakun yasaymiz. Hammani chorvasiga, umr rizqiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammani bo'g'izlari, novvoslari tug'ilsin akalar. Kelaverasizlar.